Yoshlar telekanalining logotipi bugungi kundan o'zgardi. Tabriklayman. Sanasidan va mana shu logotipga mana suratga e'tibor qaratsangiz, aynan mana shu ko'rinishda bo'lyapti. Ha, o'zgaribdi. Ha, mana shu ko'rinishga siz qanday ma'noviy tus bergan bo'lardingiz? Ya'ni yashillik, navqironlik, yoshlik inson umrini eng go'zal ayyomlardan ekanligini mana bu ranglar va mana bu belgi orqali anglash hech ham qiyin emas. Oq va yashil ranglar bu juda to'g'ri tanlov. Insonni ko'zi dam oladi, qalbi yashnaydi. Yuqumli tabassum ham olish mumkin. Umuman olganda kitob ko'rinishi ham bor. Ha, to'g'ri, to'g'ri. Va kitobni eslatganingiz juda yaxshi bo'ldi. O'zim ham kitob mutolaasini juda yaxshi ko'raman. Shuning uchun juda chiroyli yangi-yangi loyihalar, yangi-yangi yoshlarni kashf etilyapti bu kanal orqali. Mana shunda bardavom bo'lishligini tilab qolaman.